Karnataka viloyati Go'riston degan so'zda bu yerda belgili sahobalardan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayoli Ayshani boshqardi. Ana keyin Abu Hurayra degan bir so'ng ulug' sahoba. Al sahoba va Misrdagi pashasi degan atni ataqqa qolganda o'sha emasida chaponda mushuk uxlayotgan yerda uvup qolib turdi emadi. Allohga zikr qilyapti. O'sha sebepte jengning uchidan go'ynak mushukni zikri buzmaydi deb go'ynak kesib qirqib solib turib ketdi. O'shaga Abu Hurayra degan atqa o'shancha ulug' sahoba bo'ldi. O'shani ko'rishdan bor. Bu yer hozirgi payg'ambarning nechta bor? O'shal yer mana negizda nima deb atalgan? Medina shahri o'shal yer bo'lgan. Ilgarichi u qadim zamonlarda o'shal yer bo'lgan. Bu yer Medinaning chekasi deb turib, Medinaning chet jog'ida shu yoqqa muzo bo'lganda, qabristonda. Muzolar, mana bitta odamlar bor. Yo'qda ulug' sahobalar, o'liyalar, olimlar jotgan yerchi. Buni bunaqa mujohlarga jonidan qurolganda, uyda joni cho'ng'ayib ketadi. Ilgari Osmon imperiyasinacha bor, turklar bosib olgangacha. Yer bunday aytib beraman sizga. Turklar bosib olgangacha bu yerda üstüne to'proq to'kib, anangin odamlarni ko'mib ketaverdi. Ana o'sha Osmon imperiyasini ana to'xtatganda, o'shanta o'tirib bunday joyga 7 metrga ko'tarilib ketgan. Nega bo'lsa? O'shaning uchun bunday yerga qo'yila turgan odamlarning janozasina qatishish kerak. Hozir bugun janoza o'qiyotmaymiz, ayol erkaklar, negizdan ayollar o'qiyapti. Erkaklarga o'shalda shu yerda qo'yiladi o'shalarning suyaklari shu yerga qo'yiladi. Burada da qo'yilgan. O'sha kiyib janozaga qatishgan bo'lsa, mana Uhud degan to'p, bunday to'chi. Ertaga mana Xudoyim buyursa, hozir men aytib beraman. Xudoyim buyursa, ertaga shu yerga borib ziyorat qilamiz. O'sha yerda qanday salg'ilashuvlar bo'lgan, qanday kurashlar bo'lgan, o'sha yerning barini har biri bilan o'z-o'zuncha tanishtirib beradi. Tushundingizlarmi? O'shaga shu yerga hozir janoza o'qilayotganda so'zsiz sizlar qatishib qo'yaveringizlar. Ma'qulmi? Keyin janoza namoziga qatishgan bo'lsa, Uhudda o'sinday dedi. Shu to'ni salmog'ini chalib yaxshilik bo'ladi. Tushundingizlarmi? O'sha so'tlar namozlarga, janoza namozlariga ayollar qatishmaydi. Negizidan boshqa joqda. Bu yerda bu ikki haromda Madina mechitidagi haromda ertaga bir ikki kundan bora turgan yer Makka mukarramada harom dedi. O'sha yerda so'z janozalarga qatishaveringizlar, duolarni qilaveringizlar. Shu Uhud degan to'ning turasi. Uzunluğuna dağı ayavay uzak ketdi. Narjaqda büyük o'sha musulmonlarning jengishi, musulmonlarning salg'ilashishi shu to'da bo'ldi. Ko'p nimalar shu yerga qo'yilgan o'sha. Shu yerga qo'yilgan